Assalomu alaykum. Jahonda o'zbek boks maktabi o'z o'rniga ega. Kuchli uchlikka kiradi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Havaskor bokschilarimizdan bir qatorda professional bokschilarimiz ham yuqori natijalarni qo'lga kiritishmoqda. Ayni mavzuda suhbatlashish uchun bugun studiyamizga professional boksda zafarli odimlayotgan va hali mag'lubiyatga uchramagan hamyurtimiz Qudratilla Abduqahhorovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum Qudratilla, studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Keling avvalo siz natijalaringiz haqida biroz to'xtalib o'tsam, demak, professional boks bo'yicha O'zbekiston chempioni, World Boxing Foundation International xalqaro chempionlik kamari sohibi, WBC Asian Boxing Council Silver Osiyo kumush kamari sohibi, shuningdek ushbu yo'nalishning oltin kamar sohibi ham hisoblanadi. Shuningdek, WBC reytingida 2063 ta bokschi ichida 5-chi o'rinda qayd etilgan va umumiy reytingda esa 8-chi o'rinda. Aynan bu sizning hozirgi kundagi natijalaringiz va professional boksda 14 ta jang o'tkazgansiz, shundan 9 tasida raqiblarini nokautga uchratgansiz. So'nggi jangingiz esa kuni kecha Malayziyaning Subjang Jaya shahrida vengralik Laslo Tutsga qarshi o'tdi. Keling ushbu jangga to'xtalib o'tsangiz. 17 martda Malayziya shahrida shu bo'lib o'tdi jangim vengriyalik Laslo Tutsk bilan. 12 raundlik jangim juda ham qiyin bo'lib o'tdi. Raqibim ham jangga juda ham yaxshi tayyorlangan ekan. Shunda WBC kumush kamarim, WBC silver kamarimni o'zimga qaytarib oldim. Shu WBC kumush kamarimni boshda shu afrikalik Charles Manishudan yutib olgandim. Undan keyin Dmitriy Mikhailenko rossiyalik raqibim bilan himoya qilgandim. Keyin shu noyabrda jangimiz bo'lish kerak edi, himoya jangim. Shu hujjatlar bo'lmay qolgani sababli jangimiz qoldirib, keyin shu WBC kumush kamarim bo'sh bo'lib qolgandi. Shuni mana vengriyalik raqibim bilan ikkalamizga qo'yildi. Shu kamarimni ham o'zimga qaytarib oldim. Vengriyalik raqibingizning natijalari qanday edi? Vengriyalik raqibim shu 30 yosh, 29 ta jang o'tkazgan, 25 tasini yutgan, 17 tasini nokaut bilan 3 ta yutkazgan, bitta nechasi bor edi. Demak, tajribali raqib. 25 ta jang o'tkazgan bo'lsa, demak, bu kamida 4-5 yil davomida professional boksda faoliyat yuritayotgan bokschi bu. Qudratulloy, keling endi biroz tarixga qaytsak, professional boksga kirib kelishingiz. 2015 yilda professional boksda debyut uchrashuv o'tkazgansiz. Bizda shunday tushuncha bor edi. Havaskor boksda bir yuqori natijani qo'lga kiritgandan so'ng bokschilarimiz professional boksga o'tadi. Shu Ruslan Chagayevni aytishimiz mumkin, Muhammad Qodir Abdullayev. Ya'ni professional boksda ham muvaffaqiyatli odimlay olishgan bular. Lekin natijalaringizga biroz to'xtalsak, havaskor boksda Qudratilla Abduqahhorov nomi yangramagan. To'g'ri. Havaskor boksda bilmayman qandaydir omadim kelmaganmi yoki havaskor boksda boksim o'tmaganmi bilmayman. Yaxshi natija ko'rsata olmaganman. Havaskor boksda shu eng yaxshi natijalarim O'zbekistonda kichkinalar o'rtasida, kattalar o'rtasida sovrindor bo'lganman. Endi professional boksga o'tishimni noqasi shu Malayziyaga musobaqaga jo'natishgan murabbiylarimiz musobaqaga jo'natgan. Birinchi 2014 yil musobaqaga borganmiz. U yerda xalqaro turnir bo'lgan. Shunda 4 ta jangimni hammasini nokaut bilan g'alaba qozonganman Malayziyada. Shu malayziyalik hozirda shu Vladimir Boxing Gym klubimiz shunda professional boksga o'tishni taklif qilgan. Keyin 2015 yil birinchi debyut jangimni tushganman. Shu professional boksga o'tishimni murabbiylarim ko'paytirardi. Shu men havaskor boksda qandaydir boks tushish uslubim o'tmaganligi sababli g'alabaga erisha olmaganmanmi? Seni shu jang o'tkazishing professional boksga yaqinroq, shu professional boksga o'tsang yaxshi natija ko'rsatasan deb ko'p murabbiylarim aytardi. Shuncha o'ylanmasdan o'tganman shunda. Farqlari nimada ekan professional boks bilan havaskor boksning? Professional boks bilan havaskor boksning farqi endi raundlarida. Masalan, birinchi debyut jangingiz 4 raunddan boshlanadi. Professionalda 4 raund, 6 raund, 8 raund, 10 raund, keyin oxirgi 12 raundlik chempionlik janglari bo'ladi. Keyin naqasi bitta jang tushasiz. Masalan, 3 oy, 4 oyda bitta jang o'tkazasiz. Havaskor boksda bitta musobaqaga kelsangiz, 4 ta, 5 ta, 6 ta jang o'tkazishingiz mumkin. Shu naqa farqlari bor, asosiy farqlari. Agar faoliyatingizga nazar tashlaydigan bo'lsak, asosiy janglarni shu Malayziya, Singapurda o'tkazgansiz. Lekin bilamiz, AQSh bu
professional boksning o'chog'i deyiladi. Ya'ni o'zingni ko'rsatmoqchimisan, o'sha okean ortiga bor va o'sha yerda eng kuchli raqiblarni yeng, chempionlik kamarini qo'lga kirit va nom qozon degan tushuncha bor boksda. Biz shu Malayziya, Singapurda janglarimiz bo'lgani sababli Malayziyada bizning promotor klubimiz, Vladimir Boxing klubimiz Malayziyada. Shuning uchun Malayziyada endi shu chempionlik kamarlariga olib chiqish uchun ko'proq shu reyting janglarni ko'proq shu Malayziya, Singapurda qilib o'tgan. Shu davolasa shu Amerikada mana 5-mayda Toshkentda jang o'tkazamiz. Shundan keyin u davolasa qolgan janglarimiz Amerikada o'tkazilishi rejalashtirilyapti promotorimiz, murabbiylarimiz tomonidan. Umuman mashg'ulotlar jarayoniga to'xtalib o'tsangiz, qanday saviyada o'tkaziladi? Murabbiylaringiz kim? Hozir professional boksda Ilgar Aliyev murabbiyim. Hozir Ilgar Aliyev qo'l ostida professional boksda shug'ullanyapman. Ungacha havaskor boksda juda ham ko'p murabbiylarim bo'lgan. Hozir professional boksda havaskor boksga qaraganda ancha soatlari ko'p mashg'ulotlarimizda, chunki professional boksda ko'p raundlar urushamiz, 10 raund, 12 raund urushamiz. Shuning uchun kuniga masalan havaskor boksda 2 soat trenirovka qilsak, hozir professional boksda 2,5 soat, 3 soat, 1 mahal trenirovkada, 2 mahal trenirovka qilsak 6 soat, 7 soat shunaqa soatlari ko'p. Professional boksda trenirovka juda ham qiyin, ham ko'p bo'lib o'tadi. Agar ma'lumotlarga to'xtaladigan bo'lsak, siz AQShda ham mashg'ulotlar o'tkazishga muvaffaq bo'lgansiz, lekin o'z intervyularingizda AQShdagi mashg'ulotlar menga yoqmadi deya fikr bildirib o'tgansiz. Bunga nima sabab bo'lgan? Juman rossiyalik Dmitriy Mixaylenko bilan kamarimni himoya qilish naqasida 9-iyunda himoya qilganman jangimni. Shu jangimga tayyorlanish uchun Amerikaga borganmiz, mashg'ulot o'tkazishga Las Vegasga borib, shu yerda trenirovka, endi professional boks Amerikada juda ham kuchli, shu yerda mashg'ulotlarni o'tkazganmiz. Endi u yerda biz qandaydir uslublar boshqacha, biz moslasha olmaganmiz. Shu jangdan 1,5 oy oldin borib, faqat jangga tayyorlanganmizda, balkim 3 oy, 4 oy oldin borib, o'sha ularni uslublarini o'rganib tayyorlanganimizda ancha oson bo'lardi. Shuning uchun qiylanganmiz, ular mashg'ulotlarga tusha olmasdan keyin adaptatsiya almashib qiylanganmiz. Endi ularda asosiy jismoniy kuchga ko'p jalb qiladigan, jismoniy tarafdan ko'proq bo'ladigan, shunga biz ozgincha moslasha olmaganmiz. Odatiy mashg'ulotlar qanday kechar edi sizlarda? Biz odatda mashg'ulotlar murabbiyimiz Ilgar Aliyev o'tkazadi. Endi bizda o'zimizda havaskor bokslar bilan bog'liqda ko'p nimamiz bog'liq. Shu mana bir haftada jangdan oldin plan qo'yiladi. Qachon jang, shu bir oy oldin jangga tayyorlanishni boshlab, shu murabbiyimiz o'zi qachon nima qildirishni reja bilan qildirgan shu. Lekin baribir niyatingiz Amerikada o'zingizni ko'rsatish bo'lsa, o'sha iqlimga moslashishingizga to'g'ri keladi. O'sha sharoitga ko'nikishingiz lozim bo'ladi. Bunga tayyormisiz? Tayyorman, bo'ldi. Iyun oyida rossiyalik bokschi, ya'ni mexanik laqabli Dmitriy Mixaylenkoga qarshi jangga to'xtalib o'tsangiz, Dmitriy Mixaylenkoga qarshi jangimda shu WBC kumush kamarimni himoya birinchi himoyam bo'lgan, shunda jang juda ham qiyin bo'lgan to'g'risi. Shuncha muxlislar shu zalda, shu psixologik ta'sir qiladi jang tushayotganingizda, ularni shovqinlari, unga nima qo'llab-quvvatlab nima qilishlari, ikki tomonlama naqa bo'lganda jang juda ham qiyin bo'lgan. Shu Amerikada tayyorlanganmiz, Amerikada mashg'ulotlarga moslasha olmasdan
100% jangga tayyormas edim. Shu payt 100% jangga tayyormas edim. Xudoga shukr jangni yutganman. Kommentatorlar, hakamlarni naqasini buzish uchun ham, masalan, jangni birinchi yutgan raundimni ham, mana shu uni qandaydir tegib qolgan udarlarini yoki udardan qochgan naqalarini mana qaytarib qo'yib berib, shu hakamlarni ham chalg'itib Xudoga shukr jangni yutib olganman shunda. Jangni yaqinda internet tarmog'i orqali ko'rdim. Sizdan ochkolar ham olib tashlashdi yo'q joydan. Shunday holatlar ham bo'ldi. Uni qosh yirtilib ketganda ochko ham olib tashladi. O'zim ham hayron qoldim. Nimaga unaqa bo'ldi deb. Lekin barchasi ijobiy yakunlandi. Keling, chempionlik kamari uchun qachon qudratli tushadi? Ya'ni chempionlik oltin kamari. Bu kamarlar hozir bizda kumush kamarlar, ya'ni bir qadam qoldi oltin kamarlarga va hozirgida o'z vazningizda Manny Pacquiao, WBO da va WBC da esa Keit Thurman ushbu kamarlar sohibi hisoblanadi. Hozirda to'g'ridan-to'g'ri kamar uchun tusha olasizmi yoki qanaqadir bir bosqichdan o'tib borishingiz kerakmi? Endi hozir shu WBC oltin kamar amerikansi Keit Thurman da juda ham kuchli bokser. U 28 ta jangi 22 ta 24 tasini nokaut bilan g'alaba qozongan. Unaqa umuman yutqizgan nechasi yo'q. Juda ham kuchli bokser. Promoter murabbiylarimiz bilan xudo xolasa rejalarimiz bor. Yana shu jangacha ya'ni 2 ta yo 3 ta jangdan keyin xudo xolasa shu oltin kamarga chiqamiz xudo xolasa. Manny Pacquiao haqida ko'p gapirgansiz. Ushbu boksiga qarshi jang qilishni va meni kumirim ham deya aytgansiz. Ushbu jangni qachon ko'rishimiz mumkin? Amalga oshadimi? Manny Pacquiao bilan o'zim ham juda ham xohlayman jang o'tkazishni, chunki uni butun dunyo taniydi, juda ham nomdor, endi 10 marta jahon chempioni bo'lgan, 10 marta kamarni himoya qilgan juda ham kuchli bokser. U Malayziyada jang o'tkazish kerak edi aprel oyida. Endi bizni Malayziyada klubimiz shu sababli meni tanlab qolish mumkin edi. Top 15 talikdan tanlardi. Shunga uning jangi hozir iyunga qoldirildi. Agar bu iyundagi jangida ham bizni tanlamasak, promotorlarimiz aytyapti, keyinchalik xudo xolasa shu Manny Pacquiao bilan jang qilish naqamiz bor, planimiz bor. Lekin tayyormisiz? Juda ham kuchli bokser, janglarni ko'rganman, lekin oxirgi jangini ko'rgan bo'lsangiz, uje yosh ancha katta, uje avvalgi tezliklari, unaqa chidamliklari yo'q. Endi xudo xolasa yaxshi o'zim ustimdan ishlasam, g'alaba qozonsam bo'ladi. Siz bilan birga o'sha Malayziyada Azizbek Abdug'ofurov degan ham yurtimiz ham faoliyat yuritadi. Sizdan vazni biroz yuqori. U ham mag'lubiyatsiz odimlamoqda. 9 ta jang, 9 ta jang, 5 ta nokaut. 9 ta jang, 5 ta nokaut. Umuman Azizbekni imkoniyatlari haqida to'xtasang, chunki sizlar birga mashg'ulot o'tkazasizlar, birga faoliyat yuritasizlar. Azizbek Abdug'ofurov, u havaskor boksda ham juda katta natijalarga erishgan. O'zbekistonda 75 kilogramda birinchi naqa bobam yurgan, keyin ham universiyada bo'lgan, Rossiyada Kazanda universitetida ikkinchi o'rinni olgan, u juda ham kuchli musobaqa, Osiyo jahon chempionatlariga qatnashgan. Azizbek Abdug'ofurov juda ham noqulay o'zini raqiblariga qaraganda, unga udar tekizish juda ham qiyin, juda ham kuchli bokser. Xudo xolasa 5-mayda shu jang o'tkazadi WBC kumush kamariga. Asosiy jang Toshkentda shuni jangi bo'ladi. Men o'zim kamarimni himoya qilaman xudo xolasa. Raqiblar ma'lummi 5-may kuni? Azizbekning raqibi ma'lum, rossiyalik bokschi bilan tushadi. Meni raqiblarim hali aniq emas, endi aytishadi. Kim bo'lishi mumkin? O'zbekistondan yoki xorijdan? Yo'q, xorijdan bo'ladi. O'zbekistonda hozir bizning boks rekimizga to'g'ri keladigan bokser yo'q. Shu meni ham raqibim rossiyalik bo'lib qolishi mumkin. Hali lekin anig'ini bilmayman. Bevosita kuchli raqiblarga qarshi kurashish uchun shu promotorlaringiz ham kuchli bo'lishi kerak, ya'ni ular shu kuchli raqiblarni muzokara o'tkaza oladigan darajada obro'ga ega bo'lishi kerak. Bu haqida ham o'ylab ko'rgansizmi? Biz endi birinchi, masalan, havaskor boksda natija ko'rsatmasdan yurganimda shu birinchi shu Vladimir Boxing Malayziyalik klubimizdan shartnoma kelgan. Shunda ular bilan shartnoma qilib 10 yilga shartnoma qilganmiz. Xudo xolasa endi boshqasiga o'zgartirmayman, shular bilan oxirgacha boramiz. Boshqa ham yurtlarimizning ham professional boksdagi faoliyatlarini kuzatib borayotgan bo'lsangiz kerak.
Shohjahon Ergashev mag'lubiyatsiz odimlayapti. Fazliddin G'oyibnazarov kuni kecha, Shahram G'iyosov, Rojo Ahmadaliyev, Rustam To'laganov ushbu safga qo'shildi. Ya'ni terma jamoamizning yetakchi a'zolari edi. Hozir esa professional boksda faoliyat yuritishyapti. Sizning vazningizda Shahram G'iyosov janglarga kirishdi. Birinchi jangini esa nokaut bilan yutdi. Adashmasam 15-chi soniyaga bormadi. 15-20 soniya ichida raqibni birinchi raundni o'zida nokaut qila oldi. Kuchli bokschi bilamiz, tavolamiz. Chunki jahonda yetakchi, jahon chempioni, olimpiada sovrindori. Chunki undan ko'p narsa kutiladi. Qachonlardir Qudratulla Abduqahhorov ringda o'zbek bokschilariga to'g'ri kelishi mumkinmi? Qandaydir chempionlik kamari uchun yoki qandaydir reyting janglarda? Men o'zim endi promotorlarimiz aytsa, endi ilojimiz yo'q, promotorlar hal qiladi. Shuncha jangimizni promotorlar qilib kelgan, shular shu bilan tushasan deb bizga naqa variantlar ham beradi. Masalan, 2-ta, 3-ta boksni ko'rsatadi. Qaysi bilan tushging, tushasan, shuni tanla deb, ularni shu internetlardan ko'rib, shu bilan osonroq tushaman yoki shuni yutsam bo'ladi deb o'zimiz o'ylab aytamiz. Endi iloji bo'lsa, O'zbekiston boksyorlari bilan tushish anaqa ham yo'q o'zimizning boksyorlar bilan. Endi boshida 6 ta jangim O'zbekistonga tushganimda shunda 3-tami 4-tasini O'zbekiston boksyorlari bilan tushganman, O'zbekistonlar bilan tushganman. Endi oxiri men bu Xudo xolasa hammamiz chempion bo'lib shu birinchi WBC oltin kamari, WBO birinchi o'rinda turadigan kamariga bo'lganda jang qilishimiz mumkin o'zimizning hamyurtlar bilan. Qudratulla, 2018-yilga belgilagan rejalaringiz qanday? 2018-yilda birinchi jangimizga tushdik, 17 martda shu naqada Malayziyada bo'lib o'tdi. 5 mayda bo'lib o'tadi. O'zimizda Toshkentda bo'ladi u jangimiz. Undan kelgan Xudo xolasa iyunda, iyun oyida bo'lib o'tadigan jangimiz, lekin hali aniq emas u, hali rejalashtirilmagan. Shu promotorlarimiz Benni Pakyao jang tushadi Malayziyada. Shu jang kechasiga qo'ymoqchi, shuni harakatida. Xudo xolasa shu aniq bo'lib qolsa shunda jang qilamiz. Shu bir yilga menimcha 4-ta, 3-ta jang yetadi deb o'ylayman o'zim. Qudratulla, mazmunli suhbatingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va professional boksda hamisha g'alabalar yor bo'lishini tilab qolamiz. Rahmat katta. Eslatib o'tamiz, bugun biz bilan suhbatda professional boksda mag'lubiyatsiz odimlayotgan hamyurtimiz Qudratulla Abduqahhorov bo'ldilar. Navbatdagi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.